Assalomu alaykum qadrli do'stlar, bu men Abdulali Aloydinov, yana sizlar bilan. Bugun birgalikda accept va be silent so'zlarini o'rganamiz, bir-biridan farqini tushunamiz. Xo'p, accept va be silent so'zlari ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilganda dan tashqari degan ma'noni anglatadi. Ikkala o'qam bir xil ma'noni anglatadi. Ko'pchilik o'quvchilarimiz buni farqlashda biroz adashishadi, ya'ni adashtirib yuborish, qaysi holatda be silent, qaysi holatda accept ishlatishi bilishmaydi. Bitta misol bilan imkon doirasida tushuntirishga harakat qilamiz. Accept qachon ishlatamiz biz? Acceptni o'sha vaziyatda, ya'ni o'sha predmet yoki o'sha shaxs deyishimiz mumkin, shundan boshqa hech narsa yo'qligida ishlatamiz. Misol uchun, ya'ni undan boshqa predmet yoki o'sha shaxs yo'q, faqat o'shadan tashqari. Xo'p, besidesda bo'lsa, o'sha predmet va shaxsdan tashqari yana biror shaxs va predmet borligini tushunarkanmiz. E'tibor beringlar misolga. He doesn't know any foreign languages except German. U o'sha nemis tilidan, ya'ni nemis tilidan boshqa tilni bilmaydi. Boshqa turli xil tillarni bilmaydi. Xo'p, keyingisi. He knows two foreign languages besides German. U nemis tilidan tashqari ikkita tilni biladi. Ya'ni besides ko'proq pozitiv, ya'ni plus, bundan tashqari yana narsa biladi degan ma'noda keladi. Accept yo'q. Eng oxirgi taqalgan nuqtasi shu. Manimcha tushunarli bo'ldi. Buni yana bir misollar bilan mustahkamlashinglar tilakdoshimiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring, salomat bo'ling. Ko'rishguncha.